Assalomu alaykum, hurmatli Xonqiz UZ YouTube kanalimiz a'zolari va kanalimiz mehmonlari. Bugun juma, muborak kun. Shu kunda 28 yanvar kuni kechga tomon Qo'rg'ontepa tomonlarda yo'l-yo'lakay loyihasi doirasida ko'rsatishni niyat qildik. Mana biz Qo'rg'ontepa tomonlardamiz, xudo xohlasa. Demek chiroyli bir kontent bo'ladi degan umiddamiz. Yanvar oyida Qo'rg'ontepaning ko'rinishi qanday va yangi yo'l, kurash maydon tomonlarda biz kirmagan ko'chalar bor. O'shatlarga biz ulguramizmi bugun? Shu kabi savollarga hozir birgalikda javob topib olamiz degan umiddamiz. Eğer siz şu videoyu ko'rib turgan bo'lsangiz, albatta bitta chiroyli qilib like tugmasini bosib qo'ying. Hamda boshqa yaqinlarimizga mana shu videoda ulashishni, podelitsiya qilishni albatta aslo unutmang deymiz. Qo'rg'ontepaga kirishda mana Didor to'yxonasining oldidan o'tib ketyapmiz. Undan tashqari maydon MFY deb yozilgan yozuvni oldidamiz. Shu joyda o'yingoh, bolalar o'yingohi, shunga o'xshagan muzqaymoq, gazli suvlar bo'ladi yozda, chiroyli bo'ladi bu joylar ham. Xo'p. Yana davom etamiz. Kechga tomon albatta Xonqiz Qo'rg'ontepa yo'nalishida ishlaydigan kirakashlarimiz yoki taksistlarimiz ishlari nihoyatda ko'payib ketgan bo'ladi. O'z ishlarini qilishyapti. Biz bo'lsa yangi kontentlar tomon yangidan yangi g'oyalar qidirib yo'limizda davom etamiz. Avtoservis avtomobilga bor ekan. Toshboqchani olib yetib olaylik. Bo'lmaydi kesimlik. Bir joyda yondir bor edi aka bor, shunday yomg'ir mana shu tomonda madaniyat uyini boshqacha olib ketyapmiz. Qurilishlar mana buni magazin yaqinda ishga tushar, mana sizlar ko'rib turibsizlar chap tomon. Mana ko'ryapsizlar, o'sha bitta bo'ldi. Barakasini bersin deydi. Mana o'y tomonda ajoyib bir chiroyli yemxona shunga o'xshash joy bor ekan. Albatta buni ham bir kun arzu qilamiz, xudo xohlasa, xudo nasib qilsa. Va biz yo'l-yo'lakay loyihasi doirasida Qo'rg'ontepadamiz, katta yo'l bo'yidan ketyapmiz. Demak, yo'llarimiz asfalt, lekin ayrim joylarda eskirgan va balnalar, ya'ni to'lqinlar hosil qilgan. Bismillah. Tak-tak-tak. Hurmatli birodarlar, mana shu videoda oxirigacha ko'rib, vatanimizdagi o'zgarishlarni, yurtimizni, qishloqlarimizni bir yaxshi o'zgarishlarini albatta mana shu videolar orqali bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Va albatta qanday har qanday mana shu Farg'ona tumani, umuman vodiy O'zbekistondagi voqealar yuzasidan alohida kontent qilishga harakat qilamiz. Alo, barcha bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimizga, podpischilarimizga, obunachilarimizga tashakkur aytamiz. Rahmat deymiz kattakon. Anjonlaringiz sog' bo'lsin deymiz. Va xudo xohlasa biz bu yo'ldan kirib qo'yamiz. Ko'plab yaxshi yangiliklarimiz, yangi loyihalarimiz ham ajoyib videolar o'zgacha ko'rinishdagi o'zgacha mavzudagi kontentlar sizlarning e'tiboringizga havola etib boriladi va biz doimiy harakatdamiz, harakatdan hech qachon to'xtamaymiz. Inshaalloh xudo xohlasa, choyimiz yurib tursa, ko'zimiz ko'rib, qo'limiz ishlab tursa, albatta sizlarga yangidan yangi videolar qilishga harakat qilamiz. Demak, Qo'rg'ontepada yangi yo'l tomondamiz. 3-chi maktab o'tib ketdik. 4-chi maktab oldiga borib qaytamiz. Mana Zafar aka
bekar degani bekat yoniga kelyapmiz mana shu joyda bir vaqtda apteka hani dorixona o'z faoliyatini yuritganida keyinchalik qancha faoliyati to'xtatilgan. Qo'rg'ondagi masjidini oldinamiz. Umetamiz aziz birodarlar, biz Qo'rg'ontepa qishlog'ining eng chekka hududlari, ya'ni Boros tomonlarga keldik. Mana shu joyda ham aholi yashaydigan bir punkt bor. Bu aholi yashaydigan punktdagi holatni, vaziyatni birgalikda
joyda qanday o'zlariga sharoit qilishgan bularni birgalikda tomosha qilamiz. Ko'rib turibsizlar, g'ishlarda atrofini chiroyli qilib o'rashdi. O'zgacha bir uslubda o'rab qo'yishgan. Yo'llar o'zgina nosoz. Harakat qilamiz. Sizlarga to'liqroq bismillah. Biz davom etamiz. Talab va istaklarga binoan mana shu Boros tomonidagi 50-60 ta xonadon yashaydigan bir aholi punkti bor. Oxirida Qo'rg'ontepa qishlog'ini oxirlarini ham bir obzor qilib ko'rsating. Yo'l-yo'lakay loyihasida deyishganda mana biz keldik. O'sha joylarni ko'rsatganmiz. Mana shu Boros tomonlardan birodarlar. Ozgina bir silkinishlar uchun uzr so'raymiz, chunki bu joydagi yo'limiz notekis. Ozgina yo'shalaringni degan ma'noda fikrlaringni yoz.
Burası komentariyada albatta yazıp kaldırsıyla inobatga olinadi. Sizler komentariyalar izohlarda yazılgan fikirler beitibar kaldırılmaydigan kanalda sizler. Ve Xonqiz Uz YouTube kanalda umuman irolashmasdan yaringlar. Tavsiya qilib qolamiz. Ancha shu joydan kirib ketishimiz kerak edi. Ozgina adashdik. 58-ci məktəbdə olduğumuz bu tamamdan kirib başımıza mümkün ekim. Yəni asla qılayın, yəni cahidi var. Görəmiz yana bir var.
qalaga borish niyatimiz bor. Shu tomonlarni ham ko'rsatamiz. Oxirigacha borib, mana shu joylar yangi asfalt qilingan joy, yo'l. Juda ham chiroyli, qilingan asfalt yaxshi. Mana shu joyda yashaydigan kurashliklar uchun, mana Qurbon tepaliklar uchun ayni muddao bo'ldi. Ayniqsa bir texnikasi bor insonlar uchun. Ivanovets krani bor ekan, KAMAZ krani. Ha, biz Qo'rg'on tepani haqiqiy tepaligiga boryapmiz. O'sha Mo'x tepa nomli xonqizdagi yodgorlik bo'lsa, bu tomonda ham arxeologik yodgorlik bor. Qo'rg'on tepani tepaligi bor. Qo'rg'on tepa nomli tepalik bor. O'sha tepaligiga borib ko'ramiz, oldiga nasib bo'lsa. Qo'rg'on tepani tepaligi hisoblanadi. Biz to'g'rimizda turib Qo'rg'on tepani tepaligi va biz qirg'iz mahalladamiz. Biz ozimga qoldi. Chap tomonimizda Qo'rg'on tepani tepaligi turibdi. Ko'rib turganlaring Qo'rg'onga o'xshagan joy bo'lgan. Bu joydan o'sha Mo'x tepa, Qo'ng'izdagi Mo'x tepaga bir xabar berib turishgan, dushman kelsa bir-birlari bilan xabarlashib turishgan. Bu joy o'sha Mo'x tepadan turib ko'rinadi. Abdulazizga Batoxonov bilan suhbat qurganimiz o'sha yon atrofini bog'roqga aylantirgan sobiq askar Abdulazizga Batoxonov bilan suhbatimizda ko'rgan tepaliklarni shu joygacha ko'ringan. Ikkalasi bir-biriga ko'rinib turgan uzoq. Bu bilan rahmat katta ekan. Ovchilarimiz oldan qaytishyaptikan hozir. Ikkita narsani so'radik, lekin bilishmadi mana Qo'rg'on tepaning tepaligiga keldik. Shu tepalik, narigi tepalik hammasi bir bo'lib Qo'rg'on tepaning tepaligi hisoblanadi. Madaniy merosga kiritilgan manancha bu joylar. Assalomu alaykum. Ya, Sardorbek. Sog'omonmi? Qaramchi bo'lamiz. Bemalol ko'rinishi uchun. Bolalar chiqib ketyapti ko'chaga. Jonlarda qo'y mollar bo'lish uchun. Assalomu alaykum.
Altyazı M.K.